Yakınlarım, yakınlarım. Assalomu alaykum. Sizlarga va'da bergandekan mana arzon ham boshiga borini berib, u yog'ini oy-moy berishga yana bitta uy topdim. Tez pastdagi nomerlarga chiqib olib qolinglar. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizda ham shunaqa joylaringiz bo'lsa, mundoq xalqqa foydasi tegmoqchi bo'lib, men ham shunaqaga sotaman deydigan niyatingiz bo'lsa, glavniysi sotish maqsadingiz bo'lsa, tepada nomerlarim, aloqaga chiqinglar, yaqinlarim, Toshkent shahar, Sergeli rayon, Sergeli 7, shundoq Malika to'yxonasini oldida 9 etajga dom, 317-chi maktab, bog'cha, metro, mana mana shu domni orqasida metro, hamma yoq yaqin, zo'r lokatsiyada, yana 96 kvadrat metr remontlari zo'r, yarimini berasiz, yarimini oymoy, narxini ham bemalol aytaman, oxirida emas. Startivi narxi 75 ming dollar, u startivi bemalol savdolashing, gaplashingda, keyin sekin yarimini beraman, yarimini oymoy desangiz ham ko'nadigan joylarni sizlar uchun to. Ano sutxo'rga, yo etga, betga, foizchiga ro'para qilish bizani kanalda umuman yo'q. Biza premium egasimdan egasini ro'para qilib qo'yamiz, o'zingiz o'tirib olib, bitta pochka tashlab qo'yib gaplashib olganga nima yetsin, yaqinlarim hamma naryoqqa ro'para qilaverib, mana nima bo'lyapti, xalq hamma qarzga kirib ketdi, davay shuni zapret qilinglarda u narsalarni, sekin bu yo'lga o'tishimizga poddeshka beringda, shu videolarni jo'natib qo'yinglar bundoq xalqqa, kanalinglarga, odamlar foydalanib qolsin, qachongacha kimlargadir qarz bo'lib do'la berib yurasizlar. To'g'ri tushuninglar, o'zinglar gaplashinglar, oluvchimdan sotuvchini yarmini beraman, yarmini oy-moy kerak beraman. Shuni O'zbekistonda targ'ib qilyapmiz. Hamma kreditga kirib, mana hozir problemaga kiryapti. Lucha o'zinglar bir-biringlarga. Bergan odam ham savob bo'ladi, olgan odam ham barakasi qochmaydi. Yuringlar, mana mana shu domda 68-chi dom. Shundoq kiramizda 96 kvadrat, hammasini qolganini tepada tushuntiraman. Kanalga obuna bo'lingda. Kommentariyani chetga yozib turing, man ungacha chiqib olamiz. Mana egasini o'zlari bo'ladilar. Mabodo yandiks taksi kerak bo'lsa ham pastda nomerlari. Alyo desangiz zo'r mushuk odam ekanlar. O'zbekim uylardan desangiz 2% mana taksistlar ham o'sha skidka qilib beryapti. Ketdik. Nanay, nanay deydi, metrolar, ana liftlar ishlab turibdi. Kelinglarchi bir tekshiramiz. Uxti, qaranglar, kelishimdan kutmadiman. Qanaqa baxtli insonman. Yuringchi. Operator chiqib olavering. Chiqib olavering, o'chirma. Ana 05 ga qo'yib Toshkent shahar, Sergeli rayon. Shunda mashina bozor yaqin, Lyuboy mega planetlar bormi? Hamma yoq yaqin, zo'r lokatsiyadagi joy. Yaqinlarim, tez kanalga obuna bo'linglar, uy joyli bo'lib qolinglar. Qancha insonlar uysiz qiynalyapti. Yana qayerga borsa kredit, mana bunaqa foiz. Charchamadinglarmi, foiz, moiz, unga munga aloqaga chiqib. Lucha mana xalq foydasini o'ylab ishlayapmiz, o'zbekim uylari. Tez obuna bo'lingda, uy joyli bo'lib qoling. Mana uyga ham chiqib qoldik. O'sha mijozga telefon qilyapti. Ko'rdingiz? Bismillahir rahmonir rahim. Chiqingcha, kelinglar mana. O'chirmadigan 9-chi etaj, bir ko'ras, startivi narxi 75 ming, kami bor, yana premium o'zlari bilan gaplashib, o'rtada oxirigacha turib beraman. Oxiri javoblari kim desiz, mana biz orqali ovozmi? Biz mana kelamiz. Priyama mana pastdan hech narsa endi kirish bilan hammasini syomka qilyapman, sizlarga yoritib beray deb oxirigacha ko'rishingizni tavsiya beraman. Uyimizda 4 xona. Kiravurishda kengina xol, remontli zo'r. Yuring, bir chekkadan bismillohir rahmonir rahim. Qaranglar, kattalar uchun, ota-onam didiyonlar uchun katta xona. Mana shu ota-onalarga sharoiti bor, qulaychiliklari bor, sanuzel xonalarga yaqinroq, kattaroq xonalarni, chiroyliroq xonalarni beraveringlar yaqinlarim. Kuni kelib sizga ham shunaqa joylarni berishadi. Bo'lmasam, ko'pchilik qariganda oshxonalarni qolib ketishyapti. Yaqinlarim, ota-onalar. Nimagaki qaytar dunyo. Qaytar dunyo, qaranglar, kengligini. Mana shu ko'p narsani tashlab ketamiz deyishyapti. Kiyim kechakni olamiz, ketamiz. Maktab ko'rsatib qo'ying. Qarang, 317-chi maktab, stadionlar, hamma narsa bor, qaranglar. Metro. Qaranglar. 7-chi Sergeli bo'ladi. Hamma yoq yaqin joy.
keliyle, gepleşiyle, sovdalaşiyle, bundan arzon bilmadım. Zallı karıyla, yakınlarım, kim, şunaki uy, joy, Allah mengem nasip eyledi, yaz varadı yoldaki, amin de yaz varamın, tez külledi şunaki çıraylı zallıda, kudandalanı, kütüval işle, tuylu kıl işle nasip eylesin. Bitti ya, hiç kim koymasın. O'zbek xalqining ichida uy joysiz. Allohu akbar. Qo'shilaman yozvoringlar yaqinlarim. Nimagaki shu sohaning ichidaman. Uy joy muammo. Odamlar ko'p. Mana qaranglar, tashqariga qaragan romlari chiroyli, remontlari yaxshi. Ja yomon emas. Ozoda kelamiz. Qaranglar mana vannaxonalarni. Cho'tki zo'r. Kelib bemalol yashab to'y poylarni qilib, kelajakda remont yana u bir 10 yildan keyin ham qilsanglar bo'lar ekan. Mana bolalar uchun yotoqxona. Mana bola chaqa xotin qalashgan kichkina xonalar ham bo'ladi. To'g'ri tushundinglar, qaytar dunyo. Keyin bolam chaqam deyapti, bola chaqasi ham bolam chaqam deyapti kuni kelganda. Kim ota-onam deyapti, kuni kelganda bola chaqasi ham ota-onam deyapti. To'g'ri tushundinglar. Mayinti kotta balkon yarımı kop getirdi. Startimin narxini 75 bin duvatımız. Kamı bor. Yarımını verip yarımını oy boy. Bana karayla 5. konuda kısaylayan boları. Hani çırağın yakamız yarıkını boları. Hani bolalar için hani detski konuçalık zor. Yakınlarım. Op kolayla. Kamayı tırıp arzara kıbir etse o ki. Riyanlı mana men misol qilib o'ylayman, men keldim, uyingizni olmoqchiman. Mijozman. Necha pul bir? 65 ga berarmidingiz? Yo'qmi? Real gaplashaveraylik, mijozman. 73. 72, 73. Xo'p, misol uchun, misol, misol. Menga kerak emas, men mijozlarimga kerak. Bir 70 mingga berasizmi? 30 ni berib 40 mingini bir 1 yilda qilib berishga bo'lsa. Kelsa agar o'zimga o'xshagan odam bo'lsa beraman. Berasiz, duo qilaman. Mana eshitdinglar, mana ochiqcha menga bular hozir bir 2 soat oldin telefon qildilar, uyim reklama qilib ber. Sen reklama qilgan Rohat postidagi joyi men oldim. Kecha borib zaklat tashab keldim. Srochno uni ham o'shanaqaga oldim. Yarimini to'lab, yarimini oymoyiga gaplashib oldim. Rahmat, baraka top, zo'r ekan, yoqdi. Endi men ham o'zimnikini shunaqa sotmoqchiman. Zo'r ish boshlab sizlar deb duo qilib akam chaqirdilar. To'g'rimi aka? To'g'ri. Men endi uy sotib yaxshi yashaydi. Men davlatdan ko'tar faxr bo'lib qoldim. Shunga men to'g'ri kelmayapti. Navralarim bilan shunga uchastka yer bo'lsa ham chiqaydi. Shunga bo'lsam yaxshi bo'ladi o'zim uchun. Necha yil yashadingiz bu yerda? Bu yerda 4 yil. O'zim bergan. Ha, ha. Mana shu yerda 4 yil. 4 yil yashadim. 4-tinchi joy. Topalay yo'q mana o'zing joy qo'y. Endi pastga xohlaysiz. Yer xohlayapsizmi? Endi navralar endi men davlatdan chaqir ko'tardim. Kam bo'lganingiz yo'qmi mana shu uylarni olib? Yo'q, kam bo'lganim yo'q. 3 navaralik bo'ldim. 3 navaralik. Mana, ko'rdingizmi? Navaralik bo'ygilar kelib, boyib ketib, uchastkalik bo'lmoqchimisizlar? Mana shunaqa barakali uylarni olveringlar. Ani belavis, bo'mag'ur odamlarning uyini olib qo'yib, odamlar ham o'shalarga aylanib qolyapti. Ana bitta yaqinimning uyini kimdir olibdi, ish qilib narmani qutulsin. Olgan odamda muammo yo'q. Uni sotgan odam belavis de, vot в чём дело. To'g'ri tushundinglar. Bu aura uradi. Shunaqa bir ustozimiz aytadilar, bir ofis olmoqchimisizlar? Borib surishtiringlar. Ani ofisda birov boyib ketib, zo'r bo'lib, yana naryoda boshqa katta ofisga muhtoj bo'lib o'tdi, sotayotgan bo'lsa olinglar. Lekin o'sha ofisdan zarar ko'rgan bo'lsa, lucha olmanglar. Sizlar ham zarar ko'rasizlar. O'shanga sizlar ham uy egasini ham, uy joyini ham surishtirib olinglar. Sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga. Ko'p gapirib yuborgan bo'lsam, ming bor uzr. Kanalga obuna bo'ling. Umra safarlariga tekinga bormoqchimisizlar? Ko'p shunaqa yaxshiliklar qilyapmiz. Sog' bo'linglar. Ketdik biz. Sog' bo'ling aka.